assalomu alaykum barchangizga xayrli kun azizlar nevroza uz youtube kanalimizga ge. xush kelibsizlar siz bilan erkin saliqov kecha nevrozi uz telegram kanalimizda jonli efir o'tkazdim, audio chat tarzida va o'z obunachilarim savollariga javob berdim 21:30 dan 22:45 gacha davom etgan jonli efirimizda bir qancha obunachilarimiz menga savol bilan murojaat qilishdi va jonli efirimiz davomida savol bilan murojaat qilayotgan insonlarni savollari deyarli bir xil edi savollari deyarli bir xil edi va jonli efirimiz o'z nihoyasiga yetgandan keyin man judayam xafa bo'ldim hali hanuz nevrozi uz kanalini kuzatib kelayotgan insonlarni katta qismida nevroz borasida kerakli tushuncha shakllanmagan nevroz borasida qanaqa kerakli bo'ladigan bilim shakllanmagan va eng asosiysi Uh, insonlar uh, nevroz tana kasalligimi yoki bu ruhiy kasallikmi hali hanuz uni farqiga borishmagan shu uchun insonlarni katta qismida nevroz terapiyasini boshlash uchun kerakli motivatsiya mavjud emas ularni hafsalasi pir bo'lib bo'lgan ular ya'ni uh, o'sha şey, uh, terapiyani boshlashganda judayam ko'p marotaba muvaffaqiyatsizliklarga uchrashgan ular nevrozni meditsina yo'li orqali ham bir necha marta davolashga harakat qilishgan muvaffaqiyatsizlikka uchrashgan diniy yo'l bilan ham bartaraf etishga harakat qilishgan muvaffaqiyatsizlikka uchrashgan eskicha tomonlama folbinlar tomonlama tabiblar tomonlama hozir ijtimoiy tarmoqlardagi mashhur psixologlar parapsixologlar va turli xil mutaxassislar ezoterika tarologiya mana shu orqali ham bartaraf etishga harakat qilishgan va bundan naft chiqmagandan keyin insonlarni hafsalasi pir bo'lgan va insonlarda hech qanday motivatsiya qolmagan nevroz terapiyasini boshlash uchun bugungi video rolikimiz orqali men yana bir bora nevroz aslini olganda bu qanaqa kasallik ekanligi borasida sizlarga kerakli bilim va informatsiyalar bilan ulashish bilan birgalikda sizlarga ichki kuch ya'ni resurs motivatsiya taqdim etmoqchiman nevroz terapiyasini boshlashlaring uchun endi murojaat qilayotgan kecha mana savol bilan murojaat qilayotgan insonlarni deylik 85-90% to'qson foizini man savolini sizga qisqa qilib tushuntiraman mani tanamda turli xil shikoyatlar bor va manda xavotir qo'rquv uh, yopishqoq fikrlar va fobiyalar bor nima maslahat berasiz вот sakson besh to'qson foiz savollar mana shunday mani bir qancha shikoyatlarim bor va bu shikoyatlarni bartaraf etish uchun manga nima maslahat berasiz va man tobora yana bir bora amin bo'lyapmanki bizni insonlarda shunday fikr shakllanganki ya'ni nevroz bu shunday kasallikki uni bartaraf etish uchun bir sir mavjud bir sir mavjud yoki shunday mutaxassis borki sizni bir soat daqiqada qandaydir bir sehr bilan yoki qandaydir bir o'zga bir kuch bilan sizni davolaydi yoki shunday bir mutaxassis borki sizga uchta dori yozib beradi va bu dori sizni butunlay bu, bu muammodan bartaraf etadi yoki shunday inson borki sizni qo'lingizga og'zini tiqib sizni orqangizdan bir ikki uch marta uradi va sizni ichingizdan bu nevroz chiqib ketib qoladi ya'ni insonlarda mana shunday tushuncha juda yam qattiq shakllangan ya. bu aslini olganda juda yam ayanchli azizlar va insonlar nima maslahat berasiz deyapti man to'rt yil yaqinda mana to'rt yilga to'lamiz biz nevroza o'z youtube va telegram kanallarimizi faoliyatini boshlaganimizga va man to'rt yildan beri insonlarga nevroz qanaqa kasalligi va uni bartaraf etish uchun biz psixoterapiya bilan kognitivno поведенческая psixoterapiya личностно oриентировнны реконструктивн psixoterapiya va keyinchalik filosofiya stoitsizmi bilan shug'ullanishimiz kerakligi borasida bot bot takrorlab kelyapman umum jahonda ya'ni nevroz nevrotik buzilishlar va ular uh, qatorida depressiya surunkali stress xavotir qo'rquv vahima hujumi uh, turli xil fobiyalar yopishqoq fikrlar yopishqoq xatti harakatlar ya'ni uh, sog'liq borasidagi ikkilanishlar tanadagi uh, tana bilan bog'liq bo'lmagan hech qanday kasallik bilan bog'liq bo'lmagan vegetativ simptomlarni bartaraf etish uchun umum jahonda markaziy ya'ni metod qilib davolanish usuli qilib золотой standart deydi ya'ni markaziy bu kognitivno поведеническая kognitiv va xulq atvor terapiyasi qilib belgilangan va bu ilmiy научный подход hisoblanadi boshqa hech qanaqa podxod mavjud emas albatta ya'ni man o'tgan uh, galgi video roligimda eslasanglar sizlarga uh, пирамида доказательности chizib ko'rsatgandim va bu hali ham yonimda ekan man yana bir bora sizlarga bu piramidani ko'rsatib o'tmoqchiman ya'ni nevrozlarni davolash bo'yicha bartaraf etish bo'yicha va nevroz deganda de, man yuqorida sanab o'tdim vahima hujumi xavotir qo'rquv turli xil fobiyalar kardiofobiya agorafobiya kanserofobiya bo'lishi mumkin sog'liq borasidagi ikkilanishlar o'sha tinimsiz inson o'zidan kasallik axtarishi insondagi o'sha tinimsiz yopishqoq fikr obraz fantaziyalarni aylanishi yopishqoq xatti harakatlarga ega bo'lishi insonni uyqusizlik kayfiyat yo'qligi o'sha surunkali depressiya surunkali stress vegetativ simptomlar bularni hammasi xalq tilida nevroz deb ataladi ya'ni mana shu nevroz va nevrozni uh, ya'ni uh, qo'shimcha uh, o'sha muammolar yuqorida sanab o'tgan muammolarni bartaraf etish bo'yicha bizda научный ya'ni ilmiy конитивно поведенческая psixoterapiya o'zi umuman psixoterapiya belgilangan hisoblanadi qolgan ya'ni uh, metodlar bular uh, mutaxassis fikri hisoblanadi kelinglar man sizlarga mana shu mana shu piramidamiz haqida yana bittagina tushuncha beray mana meditsina bu ıı, nauka ilmu fan hisoblanadi psixiatriya psixoterapiya bu ilmu fan nauka hisoblanadi va meditsina psixiatriya psixoterapiya bu e'tibor qarating o'zi umuman bitta narsaga e'tibor qaratishlaringni man judaham xohlardim terapiya so'zi terapiya bu davolash so'zi

fizioterapiya bo'lishi mumkin buni hammasi terapiya ya'ni insonni davolashga qaratilgan psixoterapiya bu insonni psixologik holati va uni psixikasini davolashga qaratilgan metod hisoblanadi endi nima uchun umumjahonda butun dunyoda nevrozlar bilan ishlash bo'yicha markaziy o'sha standart qilib belgilangan bu psixoterapiya hisoblanadi yoki misol uchun kasalliklarni bartaraf etish bo'yicha Iı, nauka ilmu fan bu meditsina hisoblanadi undan tashqari bilasizlar har xil tabiblar bor har xil folbinlar bor har xil o'zga sayyoralik insonlar bor haligi ilohiy kuchga ega bo'lgan va sizni silab qo'yib davolayotgan insonlar ular mutaxassis fikriga asoslangan ya'ni mana shu mutaxassis o'zini shunday narsalarga qodir ekanligiga ishonadi va man davolayman deb o'ylaydi u uni fikri u hech qanaqa ilmu fan emas endi e'tibor <laughs> qaratinglar <laughs> to'qson foiz to'qson foiz ilmu fan ya'ni meditsina psixiatriya psixoterapiya insonni turli xil muammolarni bartaraf etishga qodir <laughs> va bu foizda to'qson foizga yetgandan keyin bu hayotda <laughs> hech narsaga yuz foizlik kafolat yo'q bilasizlar avvalo olloh ya'ni даже ilmu fan ham nauka ham bizga 100% hech qachon garantiya bermaydi lekin 90% holatda da bu degani 100 ta insondan 90 tasiga deylik meditsina yoki psixiatriya yoki psixoterapiya turli xil muammolarda Men meditsinani bu yoqda nevrozni davolashga ishlatayotganim yo'q meditsina turli xil kasalliklarni davolashda deyman. 90% ya'ni 100 ta insondan 90 tasiga yordam beradi degani va bu уже nauka ilmu fan hisoblanadi piramidamizni tubida yotgan mutaxassis fikri esa o'n yigirma foizni tashkil qiladi deylik yuzta insondan mana shu mutaxassisni fikri o'nta yoki yigirmatasiga qandaydir yordam berishi mumkin qandaydir degan so'zimga e'tibor qaratishlaringni so'rardim ya'ni mana shu o'n yigirma foiz inson ham aslini olganda bu mutaxassis fikridan ular foyda olmaydi ular hech qanaqa ya'ni davolanib yoki o'zini holatini yaxshilab olmaydi ular vaqtinchalik qanaqadir effektga ega bo'ladi tasodiflarga asoslangan tasodiflarga asoslangan va effekt asoslangan o'tgan galgi videoroligimizni albatta ko'ringlar mana mana man bu yoqda tepada ссылка qoldiraman bir soat olti daqiqa bir soatu bir daqiqa davom etgan bizna video roligimiz bor albatta o'tib ko'ringlar bundan oldingi videoroligimiz ya'ni tasodiflar effekt va mutaxassis fikri bu 10-20 foizda vaqtinchalik sizga yordam berishi mumkin bo'lgan holat hisoblanadi shu uchun ya'ni ilmu fanga asoslanish kerak nevrozlarni bartaraf etishda faqatgina psixoterapiyaga asoslanish kerak boshqa hech narsaga asoslanish kerak emas psixoterapiya bilan birgalikda ya'ni meditsina bizga ya'ni psixiatriya deymiz bizga farmakologiyani ham agar qo'shib psixoterapiyamizga qo'shib beradigan bo'lsa bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi lekin farmakoterapiya ya'ni dori darmon terapiyasi nevroz muammongizni hech qachon bartaraf etmagan etmaydi bundan keyin ham bartaraf etolmaydi shu uchun bu qo'shimcha yordam hisoblanadi farmakoterapiya bu qo'shimcha yordam baribir asosiy yordamni bizga psixoterapiya ko'rsatadi va umum jahonda bu markaziy ya'ni золотой standart qilib belgilangan bo'ldi biz bunga bu mavzuga boshqa qaytmaymiz endi e'tibor qaratinglar man hozir shunday mavzuda ozroq fikr yuritmoqchiman manga murojaat qilayotgan insonlarni juda ko'pchiligi juda ko'pchiligi ular shunday murojaat qilishadi ko'pchiligingiz bilasiz birinchi marta o'sha o'zingizda vegetativ simptomlarni his qilib kuchli xavotirlanib o'zingizda kuchli qo'rquv shakllantirib o'zingizni vahimagacha olib borib o'z hayotingizni saqlab qolishga qaratilgan qanaqadir bir o'sha kuchli vahima holatini his qilgansiz deylik bu taxmin misol tariqasida keltiryapman ikki ming o'n yettinchi yil yigirma beshinchi dekabr kuni man uyda edim yoki ishda edim yoki yo'lda edim yoki qayerdadir edim o'zimni yomon his qildim xuddi yuragimga biror narsa bo'lib qoladigandek bo'ldi yoki xuddi bir uh, aqldan ozib qoladigandek yoki muvozanatni yo'qotib qo'yadigandek bo'ldim bundan juda yam qo'rqdim uh, ichimda kuchli xavotir va qo'rquv his tuyg'usi bo'ldi xuddi jonim chiqib ketadigandek bo'ldi va o'z hayotimni saqlab qolish uchun man tez yordam chaqirdim yoki tez yordamga o'zim yetib bordim yoki insonlardan yordam so'radim yoki kalima keltirishni boshladimda Iı, va mana shu kundan boshlab man kasal bo'lib qoldim degan murojaatlar bilan menga keladigan insonlarni yuztasidan to'qson beshtasi mana shunday murojaat bilan keladi va ular o'ylaydiki ikki ming o'n yettinchi yil yigirma beshinchi dekabrgacha man sog'lomidim ikki ming o'n yettinchi yil yigirma beshinchi dekabr kuni nimadir ro'y berdi va man kasal bo'lib qoldim deb o'ylashadi kelinglar shu joyida biz hozir bu mavzuni davom ettiramiz qisqagina pauza qilib hali hanuz juda ko'pchilik insonlarni qiynab keladigan nevroz bu tana kasalligimi yoki bu ruhiy kasallikmi mana shu mavzuga qisqagina oydinlik kiritib ketaman ya'ni e'tibor qaratinglar <laughs> nevroz bu surunkali stress asoratida <laughs> surunkali stress asoratida <laughs> kelib chiqadigan muammo hisoblanadi endi stress deganda biz nimani tushunamiz stress deganda biz hayotga <laughs> <laughs> bo'lgan munosabatimiz hayotga bo'lgan munosabatimiz orqali agar stress shakllantirishga odatlangan bo'lsak biz hayotni ya'ni surunkali stress his qilamiz agar biz hayotda bo'lib o'tayotgan vaziyatlarga sog'lom qaraydigan hayotda bo'layotgan vaziyatlarni e, hayotni va tabiatni qonun qoidalarini to'g'ri tushunsak va ularga bo'ysunsak bo'ysunsak bizda ko'p narsa stress shakllantirmaydi lekin bizga bu narsani ko'pchilik o'rgatmagan va biz hayotda aslini olganda bo'ladigan oddiy oddiy holatlarda ham o'ta surunkali stress shakllantirishga odatlanib qolganmiz bu yerda ikki xil toifali insonlar bor yoshligidan boshlab hayoti davomida bo'ladigan oddiy oddiy narsalarda ham oddiy oddiy narsalarga ham o'ta og'riqli yondashuv bildiradigan o'ta og'riqli munosabat bildiradigan va bundan o'ziga stress shakllantiradigan yoki oddiy oddiy vaziyatlarda ham o'ta xavotir ko'radigan yoki o'sha deylik xalq tilida aytganda pashshadan fe'l yasaydigan insonlarni o'sha xarakteri shakllanadi va inson yoshligidan boshlab juda judayam ko'p hayotiy vaziyatlarga o'ziga insonlarga kelajakka o'sha xavf xatar bilan xavotir bilan qaraydi bu xohlaysizlarmi yo'qmi sizda o'sha surunkali stressni shakllantiradi va bu surunkali stress sizni markaziy asab sistemangizni toliqtirishi natijasida sizni vegetativ asab tizimingizni ham ishdan chiqaradi va keyinchalik sizdagi bo'ladigan o'sha vegetativ simptomlarni siz noto'g'ri tushunasiz va bu tana bilan bog'liq qanaqadir kasallikmikan deb ikkilanasiz va sizda ham hayotingiz bilan bog'liq surunkali stress hech qayerga ketmaydi hayotingizda qoladi va shu bilan birgalikda sizni ikkilamchi xavotiringiz paydo bo'ladi kasallik borasida qayg'urish va tanangiz borasida qayg'urish mana shu ikkita xavotir va qo'rquv birlashganda insonda nevroz shakllanadi endi e'tibor qaratinglar e, ya'ni birinchi toifali inson bu yoshligidan boshlab hayotga nosog'lom qaraydigan va o'ta ko'p xavotirlanadigan o'ta ko'p siqiladigan o'ta ko'p qo'rqadigan va o'sha surunkali stressda ya'ni surunkali o'sha bosimda yashaydigan yani insonlar bular bir umr o'zini yomon his qilib yashaydi e, ikkinchi toifali insonlarni agar biz ko'rib chiqadigan bo'lsak ikkinchi toifali insonlarni o'sha e, hayotida ro'y berayotgan vaziyatlar un uchun unchalik og'riqli bo'lmaydi u нормальный yashaydi o'ynab kulib el qatori o'sha o'zini sog'lom insonman deb o'ylaydi va uni hayotida qandaydir o'zgarishlar qandaydir yangiliklar yoki yaqin insonlarini vafoti yoki kimnidir xiyonati yoki uni ishi bilan bog'liq qanaqadir o'sha ortiqcha bosim bo'lishi mumkin yoki uni ishi o'zgarishi mumkin yashash tarzi o'zgarishi mumkin yaqin insoni kasal bo'lishi mumkin vafot etishi mumkin va inson mana shu hayotida bo'lib o'tgan yoki bo'lib o'tayotgan vaziyatlarga nosog'lom munosabatda bo'lishni boshlaydi nosog'lom munosabatda bo'lib inson o'zini o'sha surunkali stressga olib kelishi mumkin va surunkali stress natijasida insonni o'sha markaziy asab sistemasi toliqib uni vegetativ asab tizimini ishdan chiqarishi mumkin mana shu joyi juda juda muhim azizlar nevroz bu sizlar tushunishlaring kerakda nevroz bu yigirma beshinchi dekabr kuni ikki ming o'n yettinchi yil ro'y bergan muammo emas sizda yigirma beshinchi dekabr ya'ni ikki ming o'n yettinchi yil bu nevrozni oxirgi ya'ni sabr kosani oxirgi tomchisi deydiku ya'ni sizni mana shu stresslaringiz mana shu xavotir va qo'rquvlaringiz hayotga bo'lgan nosog'lom munosabatingiz shunchalik sizni markaziy asab sistemangizni shunchalik toliqtirgan bo'ladiki vegetativ asab tizimingizni ishdan chiqarishiga bir oxirgi tomchi bo'ladi juda ko'pchilik insonlar mana shu birinchi marta vahima va xavotir his qilishidan ikki uch kun oldin ular ancha oldin o'zlarini toliqtirib toliqtirib charchatib kelishadi va ikki uch kun oldin ko'pchilik insonlar alkogol iste'mol qilgan bo'lishi mumkin manga murojaat qilgan insonlarni juda katta qismi man bir kun oldin alkogol iste'mol qilgandim ertasi kuni manda mana shunday holat kuzatildi deydi yoki ko'pchilik yigitlar murojaat qiladi man, man, man nasha chakkandim va mana shu nasha chakkanimdan keyin manda shunday holat bo'ldi deydi yoki ayollarda ham misol uchun Uh, bir kun oldin yaxshi uxlamagan bo'ladi yoki bir kun oldin uyda qanaqadir kelishmovchilik yoki tushunmovchilik bo'lgan bo'ladi uni natijasida ya'ni inson man shundan shunday bo'lib qoldim deb o'ylaydi aslini olganda bu o'sha sizni to'lib turgan sabr ya'ni kosangizga oxirgi tomchi bo'ladi oxirgi ya'ni udar bo'ladi va buni natijasida sizni vegetativ asab tizimingiz mana shu sizdagi стрессовый holatga faol reaksiya bildiradi va siz mana shu vegetativ asab tizimingizni faol reaksiyasini noto'g'ri tushunasiz bizga maktabda institutda hech kim hech qachon o'rgatmagan insonni hayotida surunkali stress bo'ladigan bo'lsa insonni organizmida bo'ladigan fiziologik protsesslar bo'lishi mumkinligi insonni bundan o'sha psixikasi charchashi mumkinligi insonni holati yomonlashishi mumkinligi va bu psixologik faktorga bog'liq bo'lishi mumkinligini hech kim tushuntirmagan man albatta e, e, o'zimizni o'sha e, deylik e, maktablarimizda mana shu mavzuni ayniqsa 9 e, 10 11 birinchi sinf o'quvchilariga mana shu mavzuni keng yoritib berishni e, olg'a surmoqchiman bu hozirgi kunda jadal suratlarda rivojlanib borayotgan muammo va yoshlar bilishi kerak chunki hozirgi hayotda bu muammo bilan duch kelmaydigan insonlar juda kam xohlaymizmi yo'qmi hammamiz bu muammo bilan duch kelamiz va bizni farzandlarimiz ham bu muammo bilan duch keladi shuning uchun ular bu muammo bilan duch kelganda ular o'zlariga o'zlarini holatlarini to'g'ri tushuntirib bera olishlari o'ta o'ta muhim endi inson har doim inson noaniqlikdan qo'rqib kelganda inson uchun ya'ni aniqlik bu juda yaxshi narsa noaniqlik esa bu yomon narsa ya'ni siz misol uchun o'zingizni holatingizni o'zingizga tushuntirib bera olishingiz bu juda muhim mana misol uchun siz shamollaysiz kasal bo'lasiz ostro respiratorni virusni infeksiya kuzatiladi sizda va siz ıı, uyda holsiz yotasiz badanlarigiz qaqshaydi hamma joyingiz og'riydi yuragingiz tez uradi qon bosimingiz balandroq bo'lishi mumkin temperaturangiz baland qizib ketasiz boshqa narsa bo'ladi lekin o'zizni holatingizni siz o'zingizga to'g'ri tushuntirib bera olasiz a man shamollaganman shuning uchun o'zimni shunday his qilayapman deb yoki siz bir ekzamenga kiradigan bo'lsangiz yoki o'ziz uchun bir muhim ahamiyat kasb etadigan avtoritetga ega bo'lgan insonni oldiga suhbatga kiradigan bo'lsangiz siz hayajonlanasiz yoki hisobot topshiradigan bo'lsangiz siz o'sha hayajonlanasiz va bu hayajonlanishingiz natijasida sizni qo'llaringiz terlaydi o'zingiz terlaysiz hayajonlanasiz og'ziz quriydi yuragingiz tez uradi va buni siz o'zingizga to'g'ri tushuntirib bera olasiz bu holatizni lekin siz ishingizda yoki uyda yoki avtomashina haydab ketayotganda yoki avtobusda o'tirganda o'zizni yomon his qilishingizni boshlagan vaqtingiz siz o'zingizga to'g'ri tushuntirib bera olmaysiz sababi siz o'ylaysiz o'zidan o'zi mana shunday o'zimni yomon his qilyapman deb o'ylaysiz hech narsa ro'y bergani yo'q lekin man o'zimni hozir yomon his qilyapman deb o'ylaysiz siz tushunmaysiz qanday qilib siz o'zizni mana shunday holatga olib kelganigizni o'zizni xarakteringiz hayotga bo'lgan munosabatiz yoki hayotdagi ro'y berayotgan o'zgarishlar va vaziyatlarga bo'lgan nosog'lom munosabatingiz orqali qanday qilib siz surunkali stress shakllantirib yurganingizdan sizni xabaringiz yo'q siz bunga ahamiyat bermaysiz siz o'sha kuni avtobusda ketib ketayotib o'zingizni yomon his qilish holatingizga ahamiyat berasiz va o'zidan o'zi uzu, man o'zimni yomon his qilyapman deb o'ylaysiz bunday holatda классический uchta variant bor jamiyki insonlar o'zini holatini o'zida ro'y berayotgan holatni состояниеsini o'ziga to'g'ri tushuntirib bera olmasa uni bir qanaqadir vaziyat bilan bog'lay olmasa uni miyasiga uchta fikr keladi bu ham insonni shaxsiyati va xarakteridan kelib chiqqan tanlov hisoblanadi lekin hammamizga mana shu uchta variant keladi birinchisi bu o'lib qolish yoki bir qanaqadir xuruj o'tkazish o'zimizdan yurak qon tomir kasalligi avj olishi yoki yurak qon tomir kasalligidan vafot etishimiz borasida o'sha o'lim qo'rquvi tana bilan bog'liq qanaqadir xuruj natijasida vafot etish qo'rquvi qo keladi ikkinchisi bu aqldan ozib qolish va turli xil bir ruhiy kasalliklarga uchrab qolish uchinchisi ya'ni inson o'zida nazoratni yo'qotib qo'yib o'zini nazoratini yo'qotib qo'yib sharmanda bo'lish insonlar oldida sharmanda bo'lish mana shu uchta fikr keladi insonlarga nima uchun bu uchta fikr keladi deb o'ylaysizlar chunki biz uchalasi haqida ham xabarimiz bo'ladi biz bilamiz yurak qon tomir kasalligidan vafot etgan odamlarni eshitganmiz o'qiganmiz ko'rganmiz o'zimizni qarindoshlarimiz yurak qon tomir kasalligidan vafot etgan bo'lishi mumkin qo'ni qo'shnilarimiz va yurak insonni organizmini eng muhim organi ekanligini bilamiz bu o'ta muhim ikkinchisi aqldan ozib qolish biz aqldan ozib qolgan insonlar haqida eshitganmiz ko'rganmiz bilganmiz qanaqadir informatsiyaga egamiz uchinchisi bu o'sha muvozanatni yo'qotib qo'yib o'zini nazoratini yo'qotib qo'yib uni e'tiqodiga to'g'ri kelmaydigan xatti harakatlar qilib keyinchalik butun oilasi sha'niga şa, o'sha bir sharmandachilik olib kelgan qanaqadir vaziyat va holatlarni ham eshitganmiz bilganmiz ko'rganmiz va mana shu uchta narsa bizni miyamizda bo'ladi va mana shu uchta bizga ya'ni e, fikrni miya bizga jo'natadi agar inson xavotir va shubhali shaxs bo'ladigan bo'lsa insonni o'sha ko'proq qarindoshlari ichida o'sha yurak qon tomir kasalligi ega yoki yurak qon tomir kasallikdan vafot etgan yoki u yaqinda shunga o'xshash bir qanaqadir maqolalar o'qigan bo'lsa inson o'sha o'zini yurak qon tomiridan va organizmidan qo'rqishni boshlaydi agar inson o'zini qanaqadir qo'ni qo'shnisi yoki qoni qarindoshi ichida aqldan ozib qolgan insonlarni ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa va unday insonlar bilan o'sha kontaktda bo'lgan bo'lsa inson aqldan ozib qolishdan qo'rqadi va aqldan ozib qolishdan ko'proq yana o'ziga ishonmaydigan shaxslar ko'proq qo'rqadi uchinchisi o'zi nazoratni muvozanatni yo'qotib qo'yib sharmanda bo'lishdan qo'rqadigan insonlar ham bular ko'proq ramka ichida yashaydigan va o'ziga ishonmaydigan shaxslar sharmanda bo'lish va aqldan ozib qolish nazoratni yo'qotib qo'yishdan juda judayam qattiq qo'rqadi albatta juda ham ko'pchilik insonlar deylik 70-75% da insonlar o'sha o'lib qolishdan va o'zini yuragidan qo'rqadi birinchi marta bo'lgan kuchli xavotir vahima va və vegetativ simptomni mana shunday bu yurak kasalligi yoki yurak xuruji deb o'ziga tushuntiradi albatta bundan juda ham vahimaga tushadi qolgan 25% də, bu o'sha aqldan ozib qolaman yoki nazoratimni yo'qotib qo'yaman deydigan shaxslar va ular uchun nazoratni yo'qotib qo'yish yoki aqldan ozib qolish sharmanda bo'lish o'lib qolishdan ham muhimroq hisoblanadi va ular bundan juda judayam qattiq vahimaga tushadi va o'zini kuchli nazorat qilishga ki harakat qiladi aqldan ozib qolmaslik uchun muvozanatni yo'qotib qo'ymaslik uchun sharmanda bo'lmaslik uchun ular o'zini qattiq nazoratda ushlashni boshlashadi e, e'tibor qaratinlar va inson mana shunday qilib ya'ni man kasal bo'lib qoldim manga nimadir bo'ldi agar inson o'sha o'lib qolishdan qo'rqsa organizmidan qo'rqadigan bo'lsa ketdi organizmni tekshiruvlardan o'tkazishni boshlaydi va organizmda nimadir buzilish ro'y bergan deb inson ikkilanishni boshlaydi agar inson aqldan ozib qolish yoki sharmanda bo'lish qo'rquvni tanlagan bo'lsa va undan kuchli qo'rqqan bo'lsa o'sha holatga ke, iymon keltirgan ya'ni ishongan bo'lsa inson mana shu holatni nazorat qilishni boshlaydi ana shuning uchun insonlarni juda ko'pchiligida nevroz bu tana kasalligimi yoki nevroz bu o'sha ruhiy kasallikmi degan savol bor albatta nevroz in insonni tanasida turli xil fiziologik reaksiyalar orqali namoyon bo'ladi aslini olganda biz nevroz simptomlari deymiz biz emas xalq orasida nevroz simptomlari deydigan insonlar juda yam ko'p aslini olganda mutaxassislar nevroz simptomlari deyishmaydi nevrozni hech qanaqa simptomlari mavjud emas nevrozni reaksiyalari mavjud telesniy reaksiya bor e'tibor qaratinglar uchta reaksiyasi bor nevrozni birinchisi telesniy reaksiya ya'ni tana bilan bog'liq веgetativnыy reaksiya deymiz biz buni ilmiy tilda ikkinchisi мышечный reaksiya ya'ni mushaklardagi bo'ladigan og'riqlar sanchiqlar va uchinchisi bu kognitivni ya'ni fikrlar bilan har xil ikkilanish tasavvur obrazlar bilan bo'ladigan o'sha xavotirga e, soladigan insonni fikrlar kelishi bu o'sha e, nevroz nevrozni insonni tanasida va ruhiyatidagi bo'ladigan reaksiyasi hisoblanadi biz ko'proq o'sha tanadagi va mushaklardagi bo'ladigan reaksiyalarni tana bilan bog'laydigan bo'lsak insonni o'sha kognitivni ya'ni fikrlari bilan bo'ladigan bog'liq reaksiyalarni biz ko'proq ruhiyat bilan bog'liq reaksiyalar deb ataymiz endi ə, agar siz o'sha qanaqadir yurak kasalliklaridan vafot etishni tanlagan bo'lsangiz siz o'zingizni organizmingiz borasida xavotirlanasiz ikkilanasiz va o'zingizni organizmingizga katta e'tibor qaratasiz agar siz aqldan ozib qolish sharmanda bo'lishni tanlagan bo'lsangiz siz o'zizni o'sha qattiq nazoratga olish va ruhiy kasallikka uchrab qolishdan juda judayam qattiq qo'rqib yashaysiz man mana shu savolga javob berar ekanman nevroz aslini olganda bu tana kasalligi ham emas bu ruhiy kasallik ham emas ya'ni sizni tanangizdagi bo'ladigan simptomatika sizni tanangizdagi bo'ladigan simptomatika bu siz sog'lom inson ekanligingizni anglatuvchi narsa ya'ni agar sizda xavotir va qo'rquv his tuyg'usi bor ekan sizda surunkali stress bor ekan sizni organizmingizni vegetativ asab tizimi faol ishlamasa demak sizni organizmingiz va vegetativ asab tizimingiz nosog'lom ekanligini ko'rsatib beruvchi fakt hisoblanadi sog'lom inson bor ekan unda stress xavotir qo'rquv his tuyg'usi bo'lsa uni vegetativ asab tizimi faolroq ishlaydi xuddi shunday ya'ni o'sha ruhiy deylik insonni har xil qo'rqitadigan fikr xayollar yopishqoq fikrlarni agar biz ko'rib chiqadigan bo'lsak agar sizda turli xil o'sha stress turli xil xavotir va qo'rquvlar natijasida sizda ikkilanishlar xavotir qo'rquv his tuyg'ular shakllanyaptimi demak biling sizni ruhiyatingiz deylik psixikangiz juda yam sog'lom ishlayapti va siz mana shu o'zingizga kelgan fikr xayollardan qo'rqishingiz va mana shu fikr xayollar bu nosog'lom fikr ekanligini tushunib yetib mutaxassisga murojaat qilganingizni o'zi sizni sog'lom ekanligingizni anglatadi haqiqiy ruhiy kasallik kasalga ega bo'lgan insonlar hech qachon o'zini fikr hayollari va o'zlaridagi bo'ladigan tasavvur va obrazlardan qo'rqmaydi ular o'ziga nisbatan samokritichni emas va unday insonlarni biz kasal insonlar deb hisoblaymiz demak nevroz bu tana kasalligi ham emas ruhiy kasallik ham emas nevroz bu insonni shaxsiyati uni xarakteri kasalligi hisoblanadi endi biz shaxsiyat va xarakter deganda uchta narsani tushunishimiz kerak birinchi navbatda biz insonni dunyo qarashi dunyoga bo'lgan nazarini tushunamiz bunda biz insonni e'tiqodlari ehtiyojlari uni genetikasi uni atrof muhiti uni tarbiyasi uni ota onasi uni yoshligini inobatga olamiz ikkinchisi bu insonni fikrlashi insonni fikrlash odati va uchinchisi insonni xatti harakati mana shu uchta narsa insonni shaxsiyati va xarakterini belgilab beradi va nevroz mana shu uchta e'tibor qaratinglar mana shu uchta sizni xarakteringizni belgilab beruvchi omillardagi o'sha şey, buzilishlardan kelib chiqadigan psixologik tashxis hisoblanadi birinchisi sizni dunyoqarashingiz va nazaringizda e'tiqodlaringizdagi muammo ikkinchisi sizni fikrlash tartibingiz deymiz fikrlash odatlaringiz va o'zi umuman fikrlashingizdagi kamchiliklar va uchinchisi nosog'lom kamchiliklar va uchinchisi bu sizni xatti harakatingiz noto'g'ri qiladigan xatti harakatingiz o'zingizdagi nosog'lom fikrlar va nosog'lom dunyoqarashni qo'llab quvvatlab turuvchi noto'g'ri xatti harakatlaringiz mana bu sizni shaxsiyatingizni belgilab beruvchi uchta omil hisoblanadi va mana shu uchta omilda agar buzilish ro'y beradigan bo'lsa mana shu uchta omil agar uchalasi birgalikda ya'ni xato ketadigan bo'lsa sizni dunyo qarashingiz nosog'lom bo'ladigan bo'lsa sizni fikrlashingiz nosog'lom bo'ladigan bo'lsa va sizni xatti harakatlaringiz mana shu nosog'lom fikrlashingiz va nosog'lom dunyo qarashingizni qo'llab quvvatlab turuvchi xatti harakatlaringiz mavjud bo'lsa ana o'shanda sizda nevroz shakllanadi va mana shu uchta i̇şte, muammo sizni nevrozingizni asl sababi hisoblanadi shuning uchun nevroz bu tana kasalligi ekan yoki ruhiy kasallik ekan emas a mani shaxsim va mani hayotim muammosi hayotga bo'lgan mani munosabatim muammosi deyishimiz kerak insonni shaxsiyati xarakteri deganda man ko'p narsalarni gapirishim mumkin inson qaror qabul qila olmasligi o'sha hayotda ortiqcha xavotirlanishi o'ziga ishonmasligi ishonchsizligi yoki haddan tashqari o'zidan ko'p narsa talab qilishi yoki insonlardan ko'p narsa talab qilishi yoki haddan tashqari o'sha uni er, deylik e, bazaviy ya'ni ehtiyojlari va uni e'tiqodlari o'rtasida juda ham e, kuchli ichki nizolar mavjudligi natijasida insonda nevroz shakllanishi mumkin lekin bu katta mavzu bu mavzuga to'xtalib o'tirmaymiz shu uchun ya'ni biz tushunishimiz kerak e, ya'ni sizni tanangizdagi bo'ladigan simptomlar bu tana bilan bog'liq bo'ladigan simptomlar emas va uni siz meditsina orqali doktor yoki dori darmon orqali qanaqadir лечения orqali davolay olmaysiz da davolay olishingiz mumkin kuchli preparatlar orqali faqat vaqtinchalik vaqtinchalik u narsalarni sun'iy yo'l bilan заблокировать qilsa bo'ladi lekin siz keyin mana shu dori darmonlarni to'xtatgandan keyin hayotga bo'lgan munosabatingiz va o'zingizni o'sha xarakteringiz bilan ə, ə, hayotda yashay boshlaysiz hayot bilan контактировать qilishni boshlaysiz va yana siz o'zingizda o'sha surunkali stresslarni shakllantirishingiz mumkin va shuni natijasida sizda yana o'sha og'riqlar va deylik simptomlar shakllanishni boshlaydi va siz bu narsa yana qaytarilib qoldi deb o'ylaysiz bu katta xato aslini olganda shu uchun biz a, bu ya'ni tanadagi bo'ladigan simptomlar bu xavotir simptomlari ekanligi bu surunkali bizdagi stress evaziga bizni tanamizni sog'lom reaksiyasi ekanligini juda judayam yaxshi tushunishimiz kerak bu bizni markaziy asab sistemamizni toliqishi va markaziy asab sistemamizni toliqishi natijasida vegetativ asab tizimini regulyatsiyasi ishdan chiqqanini tushunishimiz kerak bu hech qanaqa kasal ishdan chiqqan degani bu kasallik emas uni regulyatsiyasi uni faoliyati vaqtinchalik o'sha buzilish ro'y berdi degani va agar inson o'sha dam oladigan bo'lsa inson o'zini xavotir va qo'rquvlarini kamaytiradigan bo'lsa insonni vegetativ asab tizimi o'zi tiklanadi o'zi uni tiklash uchun unga qanaqadir qo'shimcha yordam berish kerak emas да inson yillab davomida o'zini vegetativ asab tizimi va markaziy asab sistemasini toliqtirib qo'yadi уже umuman juda yomon holatga olib kelib qo'ysagina unga boshlanishida biz o'sha farmakologiya dori darmon orqali uni markaziy asab sistemasi va vegetativ asab tizimini tiklanishiga qo'shimcha yordam ko'rsatsak bo'ladi ikkinchisi ya'ni insonlar bu ruhiy kasallik deb o'ylashadi va bu ruhiy kasallikni har xil yo'llar bilan qandaydir davolashga harakat qilishadi insonlar o'ylaydiki bu ularga qanaqadir kirib qolgan kasal qayerdandir kelib qolgan kasal ular bir kunda shunday kasal bo'lib qoldim ichimga nimadir kirib qoldi xavotir kirib qoldi vasvas kirib qoldi qo'rquv kirib qoldi deb o'ylashadi aslini olganda bu unday emas va bu juda katta xatolik yana bir marta aytaman bu sizni xarakteringiz shaxsiyatingiz hayotingizda ro'y berayotgan sizni real hayotingizga sizni nosog'lom munosabatingiz evazida kelib chiqadigan psixologik muammo hisoblanadi shun uchun bu tana kasalligi ham emas bu ruhiy kasallik ham emas endi bu tana kasalligi ham bo'lmagandan keyin demak bizni bu, bu muammomizni vrachlar bartaraf etmas ekan bizda ruhiy kasallik ham bo'lmagandan keyin bizga ya'ni bu yo'lda e, deylik o'sha religiya yoki e, turli xil o'sha e, tabiblar da yoki bir qanaqadir boshqa bir e, mo'jizaga ega bo'lgan insonlar ham bizga yordam bermas ekan chunki bizda hech qanaqa ruhiy muammo ham yo'qda ruhiy hech qanaqa buzilish yo'q bizda endi e, nevroz e, agar mkb o'ninchi klassifikatsiyani umumjahon kasalliklar ro'yxatini ochib qaraydigan bo'lsangiz kichik e, deylik kichik emas kasalliklar ro'yxatida turibdi nevroz e, mkb o'ninchi pm kasalliklar ro'yxatida turibdi lekin ruhiy kasalliklarimizni ikkita katta turi mavjud birinchisi katta turi ikkinchisi kichik turi katta turiga biz shizofreniya va og'ir o'sha bepolyarniy aффективны расстройство psixoz o'sha haqiqiy aqli zaif yoki ruhiy kasallikka ega bo'lgan insonlarni kiritadigan bo'lsak ikkinchisi bu hozirgi kunda jadal sur'atlarda rivojlanib borayotgan nevroz depressiya xavotir qo'rquv fobiya bu kichik psixiatriya hisoblanadi bu hech qanaqa ruhiy kasallik emas bu vaqtinchalik insonni xarakteri va hayoti o'rtasidagi nizodan kelib chiqqan muammo hisoblanadi endi buni bartaraf etish uchun biz kimga murojaat qilishimiz kerak albatta biz birinchi navbatda tibbiy ko'rikdan o'tishimiz kerak bu haqida juda ko'p marta gapirganman bu haqida juda ham ko'p gapirganman ya'ni biz birinchi navbatda tibbiy ko'rikdan o'tishimiz kerak va bizni shikoyatlarimiz qanaqadir organ e'tibor qaratinglar. organ kasalligi bilan bog'liqmi organni seryozniy kasalligi bilan bog'liqmi yok yoki yo'qmi mana shu savolga oydinlik kiritishimiz kerak agar bizni tanamizdagi bo'ladigan shikoyatlar hech qanaqa organ kasalligi serozniy organ kasalligi bilan bog'liq bo'lmasa demak biz tushunishimiz kerak bizni shikoyatlarimiz bu bizdagi emotsional muammo his tuyg'ular bilan bog'liq buzilishni natijasida bo'ladigan bosimni asorati hisoblanadi ikkinchisi bizdagi xavotir qo'rquv yopishqoq fikrlar o'sha ikkilanishlar agar bu ruhiy kasallik deb ikkilanadigan bo'lsangiz siz mrtda o'z miya faoliyatingizni ko'rishingiz kerak bo'ladi kerakli mutaxassisga murojaat qilib psixiatrga deylik psixiatrga murojaat qilib mrt bosh miyangizni mrt, MRT natijalarini olib borasiz va shu bilan birgalikda psixiatrga o'zingizni shikoyatlaringizni aytasiz psixiatr siz bilan suhbatda va shu bilan birgalikda mrtngizni natijalariga qarab sizga xulosa qilib berishi mumkin sizni shikoyatlaringiz bu katta e'tibor qarataylik katta psixicheskiy kasallik bilan bog'liqmi o'sha shizofreniya o'sha ruhiy kasallik bilan bog'liqmi yoki vaqtinchalik bo'ladigan psixologik o'sha nevroz depressiya xavotir qo'rquv bilan bog'liqmi agar aytgan bo'lsangiz agar sizda tana bilan bog'liq hech qanday kasallik bo'lmasa va sizda hech qanday ruhiy serеzniy kasallik bo'lmaydigan bo'lsa demak siz tushunishingiz kerak sizda vaqtinchalik davom etadigan sizni xarakteringiz bilan bog'liq nevroz atalmish kasallik da o'sha kasalliklar turkumiga kirgani uchun kasallik deb atayapman kasallik bor va bu narsa vaqtinchalik ham davom etishi mumkin bir umr ham davom etishi mumkin agar siz o'zingizni xarakteringiz ustida ishlamasangiz hayotga bo'lgan o'z munosabatingiz ustida ishlamasangiz va качественный psixoterapiya bilan shug'ullanmasangiz bu narsa bir umr ham davom etishi mumkin yana videomizni boshiga qaytamiz kecha manga savol berayotgan jonli efirimizda savol berayotgan obunachilarimni sakson to'qson foizi bir xil savol bilan murojaat qilyapti manda mana shu mana shu mana shu shikoyatlar bor nima qilsam bo'ladi nima maslahat berasiz va uh, oxirgi vaqtlarda jonli efirlarimiz qiziq bo'lyaptida bunday savollarni hammasiga man bitta javob beraman kelinglar psixoterapiya bilan shug'ullanish kerak kelinglar psixoterapiya bilan shug'ullanish kerak va keyinchalik mana shu jonli efirlarimizni ko'rgan insonlarni juda ko'pchiligida shunday fikr shakllanyaptiki siz bizga o'sha nevrozni davolashni sirini aytmayapsizda faqat o'zizni oldizga olib kelib olgiz kelyapti o'zizni oldizga chaqirib olgisi kelyapti man ja sizlarni o'zim oldimga chaqirib olmoqchi emasman man ja sizlarni chiroyli yuzlaringni ko'rishga xohishim ham yo'qda agar e, bunday bo'ladigan bo'lsa lekin sizlar tushunishlaring kerak nevrozni bartaraf etishning hech qanaqa bitta yagona siri mavjud emas tushunyapsizlarmi yoki sizlarning xarakterlaringizni o'zgartiradigan sizlarning ishonchlaringizni o'zgartiradigan bitta qanaqadir sir mavjud emas mana misol uchun qaranglar men sizlarga bunday deyman mana hammamiz misol uchunда e, endi men baralla aytishim mumkin bu gapni to'g'rimi Uh, ayniqsa mani kuzatib boradigan baribir o'sha ko'proq o'rta osiyo uh, xalqi hisoblanadi biz hammamiz musulmonmiz to'g'rimi biz hammamiz musulmonmiz uh, va o'sha islom diniga iymon keltiramiz to'g'rimi вот qanday qilib sizni bir soatlik suhbatda yoki yarim soatlik suhbat davomida de, ya'ni islom diniga iymon keltirmasligi va islom dini o'zi yo'q ekanligiga ishontirish mumkin misol siz mana uzoq yillardan beri ishonib kelasiz mana shu ishonchni shakllantirib kelyapsiz o'zizni fikrlaringiz orqali xatti harakatlaringiz orqali mana shu ishonchni qo'llab quvvatlab kelyapsiz to'g'rimi besh vaqt namoz o'qiysiz ro'za tutasiz insonlarga yaxshilik qilasiz yomonlikdan qochasiz gunoh qilishdan qochasiz xatti harakatlaringiz orqali qo'llab quvvatlab kelyapsiz qanday sizga bir gapni gapirish mumkinki siz voy deb ishonchingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin bu narsani ilojisi yo'q xuddi shunday sizni xarakteringiz bu umr davomida siz bilan shakllanib kelayotgan narsa va buni bir kunda bir soatda o'zgartirib bo'lmaydi iltimos azizlar unchalik sodda bo'lmanglar agar man bitta narsani aytib o'tmoqchiman agar sizlar nevrozni davolashni bitta qandaydir siri bor yoki bir kunda bir soatda davolasa bo'ladi da, yoki bitta mani og'zimga tiqib og'zimni ichidan nimadir chiqarib olib mani bu muammodan chiqarsa bo'ladi yoki bir sehrli tabib chiqadida mani kallamdan urib qo'yadida man yaxshi bo'lib ketaman deb o'ylayotgan bo'lsanglar man sizlarga achinaman bir umr bu muammo bilan yashab o'tasizlar man sizlarga achinaman to'g'risi endi e'tibor qaratinglar man kecha mana murojaat qilayotgan insonlarni hammasiga aytyapman psixoterapiya bilan shug'ullanish kerak psixoterapiya bilan shug'ullanish kerak nevrozni bartaraf etish uchun e'tibor qaratinglr sizlarni xatti harakatlaringni xatoliklari sizni fikrlashlaringni xatoliklari va sizni dunyoqarashingiz dunyoga nazaringiz va e'tiqodlaringiz xatoliklarini to'g'irlashimiz kerak bo'ladi mana shu nevroz terapiyasi hisoblanadi va bu a, har xil davom etishi mumkin insonni o'ziga bog'liq inson qanday tezlikda tushunadi qanday tezlikda hazm qiladi bu bilimni misol uchun qanday tezlikda hayotida o'zgartirishlar qila oladi qanday tezlikda o'sha şey xatti harakatlaridagi xatoliklarni bartaraf eta oladi qanday tezlikda inson o'sha şey fikrlashini o'zgartira oladi qanday tezlikda inson hayotida qabul qila olmayotgan qarorlarni qabul qiladi qanday tezlikda inson tanlov qilishni o'rganadi bu hech qanaqa bir garantiya yoki vaqtga ega bo'lgan bir problema emas iltimos sizlardan tushuninglar shu narsani iltimos sizlardan shu uchun shu uchun judayam ko'plab insonlar mana e'tibor qaratinglar nafaqat mani kanalimda boshqa mani, mani hamkasblarim kanalida o'sha o'tgan şey, galgi video rolikimda man mutaxassislar ustidan tank bilan o'tib ketdim to'qqizinchi mayga mandan sovg'a bo'ldi ularga I, va man o'tgan yilgi video rolikimda o'sha aytib o'tdim mana juda ko'pchilik insonlar hozir izlab yuribdida o'sha qanday baxtli bo'lsam qanday boyib ketsam qanday uzoqroq umr ko'rsam qanday sog'lom bo'lsam qanday pulga ochilsam qanday oson boyib ketsam qanday erimni o'zgartirsam qanday xotinimni o'zgartirsam qanday mushkulimni yengil qilsam qanday muammolarim bo'lmasa да вот ko'pchilik odamlar muammom bo'lmasa edi deydi bu juda kulgili aslini olganda hayot muammosiz bo'lmaydi va yaxshiyamki bu hayotda bizni muammolarimiz bor agar muammolarimiz bo'lmaganda bizni hammamiz aqli zaif va qanaqadir ruhiy kasalliklarga uchrab bo'lgan bo'lardik bu juda muhim narsa agar biz muammosiz yashaganimizda hammamiz ruhiy xasta bo'lardik mana shu gaplarimni eslab qolinglar shu uchun agar siz mana shu deylik e, man boyib ketishimda manga kimdir sir o'rgatadi yoki man uzoq umr ko'rishimda manga kimdir uzoq umr ko'rishni yo'lini o'rgatadi yoki man baxtli bo'lishim uchun manga kimdir nimadir o'rgatadi va man shuni qilishim natijasida man baxtli bo'lib ketaman deb o'ylasangiz yoki manga taalluqli bo'lgan o'sha nevroz depressiya stress xavotir qo'rquvlarni bartaraf etish uchun mani mutaxassis davolash kerak mutaxassis mani bartaraf etish kerak mutaxassis mani shu holatdan chiqarib yuborish kerak deb o'ylasangiz siz juda judayam qattiq adashasiz va hech qachon bu muammoni bartaraf etolmaysiz bu muammoni bartaraf etish uchun siz birinchi navbatda qanday qilib siz o'zingizni bu muammoga olib kelganingizni tushunishingiz kerak va bu hammada har xil jarayon man sizlarga hozir bitta gapni aytolmayman hammalaringni o'zlaringni nevrozlarga olib kelgan sabablaringni aytolmayman chunki hamma har xil hammani hayoti har xil hammani hayotga bo'lgan munosabati har xil bu individual prоsеs endi qanday qilib siz mana shu miyangiz shakllantirgan ikkilanishlarga iymon keltirib qattiq ishonib o'zingizni mana shu nevroz ya'ni nevrotik buzilish holatida ushlab yurganingizni o'zingizni xatti harakatlaringiz va o'zingizni fikrlashingiz orqali xatti harakatingizdagi va fikrlashingizdagi xatoliklaring evaziga mana shu holatda ushlab yurganlaringni tushunishlaring kerak va uchinchisi mana shu holatdan chiqib ketish uchun sizga hech kim yordam bera olmaydi sizga ya'ni e'tibor qaratinglar malakali mutaxassis malakali mutaxassis deganda hozir biz bir ıı, qiyin muammoga duch kelyapmizda ya'ni malakali mutaxassis deganda kunduz kuni chiq qitib shamni yoqib qidirsanglar ham topib bo'lmayaptida hozir malakasiz mutaxassis juda ko'p malakali mutaxassis kam de? lekin o'ylayman mana shu video roliklarim mana shu gapirgan gaplarim mana shu mutaxassislarga qilgan tanqidlarim oxir oqibat baribir mutaxassislarni ham bir qandaydir o'ylanishga majbur qiladi va o'ylayman mana shu meni kuyib pishishlarim nafaqat sizlarga yordam beradi balki mutaxassislarni ham salgina bir e, ya'ni ilmu fanga asoslanishga chaqiradi va hozirdan ham ko'rib boryapmiz mani taqlid qiladigan man gapirayotgan gaplarni takrorlaydigan ko'p e, ijtimoiy tarmoqlarda insonlar bor va man ularga наоборот моladец demoqchiman молодец sizlar man hech qanday qarshiligim yo'q bunga shunng uchun e'tibor qaratinglar ya'ni man hozir boyib ketish uzoq umr ko'rish va baxtli bo'lishni va shu bilan birgalikda to'rtinchisi nevrozdan qutulishni sizlarga yolg'iz yagona va e, <laughs> ilmiy tomonlama to'qson foiz faktlarga asoslangan holatda yagona yo'lini tushuntirib o'taman nimadan boshlaymiz kelinglar baxtli bo'lishdan boshlaymiz baxtli bo'lishni yagona yo'li yagona yo'li inson o'zi xohlagan o'zi xohlagan hayotda yashashi kerak bu bir va o'zi bilan o'zi kelishishni bilishi kerak agar inson o'zi bilan o'zi kelishishni o'rgansa o'zi bilan o'zi yolg'iz o'zini baxtli his qila olsa unda hamma bilan u yaxshi munosabatda bo'ladi va har qanday munosabatlarda u o'zini va insonlarni baxtli qilishga qodir bo'ladi agar inson o'zi bilan o'zi munosabatlarda baxtsiz bo'ladigan bo'lsa o'zi bilan o'zi munosabatlarda kelisha olmaydigan bo'lsa u hech kim bilan kelisha olmaydi va hech kimni baxtli qila olmaydi bo'ldi boshqa blyat yo'li yo'q ikkinchisi boyib ketish boy bo'lish pulga ochilish aqllaringni ishlatinglar nima deyapsizlar qanaqa ochilish ya'ni yaxshi pul topishni bitta yo'li bor bu mehnat mehnat qilishdan qochmaslik kerak ikkinchisi siz qiladigan siz shug'ullanadigan ish ya'ni kasbingiz yoki ya biznesingizmi o'zi umuman siz shug'ullanadigan ish siz qiladigan ishni siz mukammal yaxshi bajarishingiz kerak sifatli bajarishingiz kerak ana o'shanda bu narsa sizga ya'ni siz xohlagan daromadni olib keladi bo'ldi boyib ketishni boshqa yo'li va siri mavjud emas uzoq umr ko'rish bu bizni nazoratimizda bo'lmagan narsa uzoq umr ko'rish bu hech qanaqasiga biz nazorat qilmaydigan narsa bu qisman bizni nazoratimizda juda kam va bu narsani misol uchun nazorat qilish uchun siz birinchi navbatda uzoq umr ko'rishdan ko'ra sifatli hayot kechirishni maqsad qilishingiz kerak uzoq umr ko'rishdan ko'ra siz xotirjam va erkin hayot kechirishni maqsad qilishingiz kerak va shu bilan birgalikda shu bilan birgalikda siz e, kunlik rejimingiz ovqatlanish tartibingiz va yomon odatlar ichish chekish e, va boshqa odatlardan xalos bo'lib yashashingiz mumkin bo'ladi bu qisman qandaydir nazorat qilish mumkin lekin yuz foizga emas shu uchun uzoq umr emas a sifatli hayot erkin xotirjam hayotni maqsad qilishni sizlarga ya'ni maslahat bergan bo'lardim to'rtinchisiga ge yetib keldik nevrozdan qutulishni yagona yo'li <laughs> <laughs> siri kelinglar bu oxirgi uh, qismi o'sha motivatsion ruhda bo'lsin azizlar hech qanaqa yagona yo'li va hech qanaqa yagona siri mavjud emas давным davno olimlar uzoq yillik tadqiqotlar natijasida ilm u fanga va to'qson foizlik эффективностьga ko'ra nevrozlar bilan ishlash uchun eng markaziy ya'ni terapiya bu psixoterapiya ekanligi markaziy markaziyedimi eng effektivni terapiya eng katta natija beradigan terapiya bu psixoterapiya ekanligini isbotlashgan va uzoq yillardan beri umumjahonda nevrozlar bilan ishlash bo'yicha psixoterapiya birinchi o'ringa qo'yiladi endi psixoterapiya degani bu insonni e'tibor qaratinglar xatti harakatlaridagi xatolar uni fikrlashidagi xatolar va uni dunyoqarashi va dunyoga nazari e'tiqodlari bilan o'sha xatoliklari bilan ishlash jarayoni hisoblanadi va bu jarayonda siz главный roldasiz siz asosiy roldasiz hamma ishni siz bajarishingiz kerak birinchi navbatda e'tibor qaratinglar mana buni psixoterapevt deydigan bo'lsak şey. yoki psixoterapevtik qo'shimcha deylik ikkinchi mutaxassislikka ega bo'lgan psixologlarni ham nazarda tutishimiz mumkin yana o'ylamanglar hamma psixologlar hech narsaga qodir emas ekan deb o'z ustida ishlagan psixologlar borda mana man bilan o'qigan juda ko'p psixologlar bor to'rt yillik psifakni tugatgan va ikkinchi mutaxassislik bo'yicha o'sha psixoterapevtik metodlar va o'sha nevrozlar bo'yicha ikkinchi mutaxassislikka o'qigan insonlar hisoblanishadi va mutaxassis sizga mana shu xatoliklaringizni bartaraf etish bo'yicha eng asosiysi bartaraf etishdan oldin mana shu xatoliklaringizni aynan aynan sizni hayotingiz sizni shaxsiyatingizga to'g'ri keladigan xatoliklaringizni psixoanaliz orqali to'g'ri topib turib sizga ko'rsatib sizni o'zingiz bilan tanishtirib mana shu dunyoqarashing şey, mana shu fikrlashing şey, mana shu xatti harakatlaring sani hozirgi holatdan chiqib keta olmasligingga avvalo mana shu holatga olib kelishga keyinchalik mana shu holatdan chiqib keta olmasligingga sababchi deb sizga ko'rsatib bera olsa siz buni tushunishga qodir bo'lsangiz va keyinchalik mutaxassis bergan maslahatlarga ko'ra siz xatti harakatingiz fikrlashingiz va dunyoqarashingizdagi o'sha zaif deylik nosog'lom xatti harakatlar fikrlash va dunyoqarashingizni sog'lom tomonga o'zgartirish uchun o'zingizda kuch topa olsangiz va buni o'zgartirishga dildan harakat qilsangiz ana o'shanda siz bu muammoni bartaraf etsangiz bo'ladi mutaxassisni ishiga esa mutaxassis mana shu bergan bilimini sizga qanchalik to'g'ri yetkazib bera oladi va mana shu bergan bilimini sizni hayotingizga tadbiq etishingizga qanchalik sizga kuchli hamroh bo'la oladi bajarishingizga o'sha şey kuchli ustoz bo'lib bera oladi mana shu mutaxassisni ishiga baho beradigan faktlar hisoblanadi qolgani sizga bog'liq shu uchun manga murojaat qiladigan insonlarni ham hammasiga man yordam bera olmayman manga murojaat qiladigan insonlarga man to'qson foiz yordam olmayman sababini aytaymi e ko'pchilik manga murojaat qiladigan insonlar mandan sehr kutadi sehr kutadi ko'pchilik Uh, manga murojaat qilgan insonlar mani yordamchimga administratorimga murojaat qilib bir soatda mani davolashiga kafolat beradimi da deydi va oxirgi vaqtlarda mani yordamchimga shunday uh, ya'ni uh, gapni aytdimki mana shunday gapirgan gaplar mana shunday uh, murojaat qilgan insonlarni biz hali konsultatsiyaga olmaymiz ular tayyor emas man bilan konsultatsiya o'tish ular hali o'zlarini muammolari nima ekanligini oxirigacha tushunib yetishmagan yani, deymanda biz unday insonlardan to'lov qabul qilmaymiz va biz unday insonlar bilan shug'ullanmaymiz xuddi shunday bosqichma bosqich onlayn kursimiz кстати bosqichma bosqich onlayn kursimiz haqidagi video roligimizni man youtubeda сообществоga qo'yganman ya'ni bosqichma bosqich onlayn kursimiz haqidagi ma'lumot beruvchi rasm va u rasm tagida o'sha instagram akkauntimda bo'lib o'tgan jonli efirimiz bosqichma bosqich onlayn korsni yoritib beradigan o'sha jonli efirimizni ssilkasini joylashtirganman mana shu ssilka orqali bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin agar kimdadir instagram bo'lmaydigan bo'lsa man maslahatlashgan holatda bugun erta mana shu jonli efirimizni youtube kanalimizga ham joylashim mumkin biz kecha yettinchi kechadan oldin yettinchi may kuni bosqichma bosqich onlayn kursimizni yettinchi mavsumiga qabulni ochdik bosqichma bosqich baskış, onlayn kursimiz yettinchi mavsumi esa iyun oyidan boshlanadi e, va bosqichma baskış, bosqich onlayn kursiga yozilmoqchi bo'lgan insonlarni ham juda ko'pchiligi murojaat qiladida mana shu kursda qatnashsam shu muammolarimdan qutulib ketamanmi shu muammolarimdan qutulamanmi e, degan murojaat bilan chiqishadi asl olganda bu savolga javob berishni ilojisi yo'q juda juda mushkul nimagaki ko'pchilik insonlar e'tibor qaratinglar hozir bitta gap gapiraman ko'pchilik insonlar Uh, mana shu muammoni bartaraf etishni e'tibor qaratinglar mana shu muammoni bartaraf etishni o'z zimmalariga olishmaydi chunki o'z zimmalariga oladigan bo'lsa ular harakat qilish kerak ular xatti harakat terapiyasidan o'tishi kerak ular fikrlash uh, fikrlash terapiyasidan o'tishi kerak keyinchalik ular dunyoqarashi uh, hayotga bo'lgan munosabatini o'zgartirish kerak bu insondan juda ko'p diskomfort talab qiladi siz o'z qo'rquv xavotiringiz bilan boshida duch kelishingiz kerak bo'ladi keyinchalik o'zingiz fikrlash odatlaringiz ustida ishlashingiz kerak bo'ladi keyinchalik esa inson o'zini dunyoqarashi va o'zi umuman hayotga bo'lgan nazarini o'zgartirish kerak bo'ladi a bu oson prоses emas man bunga erishish uchun juda ko'p ter to'kkanman ok juda ko'p ter to'kkanman to'g'ri menda ham bittada o'xshamagan yana qaytib o'sha o'zim eski holatimga tushib qolgan holatim bo'lgan lekin yana turganman yo'q shu holatga erishmasam bo'lmaydi shu natijaga erishmasam bo'lmaydi deb ya'ni e, maqsadim sari intilganman lekin insonlar o'zlarini e, maqsadlariga erishishni xohlashadi boy bo'lish baxtli bo'lish uzoq umr ko'rish va nevrozdan qutulishni juda ham xohlashadi lekin bu uchun nimadir qilishni xohlashmaydi bu uchun ularga kimdir nimadir sir aytish kerak yoki ki ularni kimdir davolash kerak вот mana bizni muammomiz mana bizni insonlarni muammosi nimada man o'z ustida ishlayman deydigan o'zini muammolarini bartaraf etishdagi işte, zimmani o'z bo'yniga oladigan va mana shu video roligimizni tushunib yetgan insonlarni bosqichma bosqich onlayn kursini yettinchi mavsumida kutib qolaman va o'zimni kursimga taklif qilaman bu kursimiz 8 ta darsdan iborat bo'ladi общий 14 soatlik umumiy 14 soatlik programma onlayn tartibda olib boriladi haftada 2 ta dars de 1 oy davom etadi iyun oyida bo'lib o'tgan darsimizni ya'ni zapislarni biz sizga yana keyin 60 kun davomida iyul va avgust yoz faslini yani oxirigacha mana shu bo'lib o'tgan darslardan qayta qayta foydalanishingiz uchun darslarga dostup beramiz shu uchun man barchanglarni kutib qolaman va bu imkoniyat shunday imkoniyatki men bir vaqtni o'zida ko'proq insonlarga yordam berishim mumkin hozir oxirgi vaqtlarda meni konsultatsiyamga yozilgan insonlar tobora uh, ko'payib boryapti albatta bildirilayotgan ishonch uchun men minnatdorchilik izhor etaman barchaga va tobora ko'payib boryapti va navbat ko'p insonlar sabri yo'q tezroq o'tib bering holatim yomon deb murojaat qiladi lekin biz tez yordam ko'rsatadigan insonlar emasmiz man reanimatolog emasman man reanimatsiyada ishlamayman tez yordam olmaymiz va siz tez yordam ko'rsatiladigan kasal emassiz lekin insonlarni sabri yo'q bugun yoziladida ertaga iltimos iltimos gaplashsin men bilan konsultatsiya o'tsin deydida de. bizni oxirgi vaqtlarda konsultatsiyalarimiz soni oshib boryapti o'n kun o'n besh kun yigirma kungacha odamlar navbatda kutib qolyapti va shu uchun man bir vaqtni o'zida ko'proq insonlarga yordam berishim uchun bosqichma bosqich onlayn kurs bu eng zo'r bizga imkoniyat bosqichma bosqich onlayn kursda siz nafaqat o'zingizni qanday qilib shu muammoga yetaklaganingiz nima uchun shu muammodan chiqib keta olmayotganingiz va shu muammolarni birinma ketillikda bosqichma bosqich bozkış, bartaraf etishingiz uchun kerakli bilim va metodlarga ega bo'lasiz va shu bilan birgalikda hozir zamonamiz uchun eng muhim bo'lgan ikkita narsa bu stressga bardoshli bo'lish stressga to'la boy bo'lgan hayotda stressga bardoshli bo'lish va shu bilan birgalikda inson his tuyg'ularini boshqarish va o'zini nazorat qila olish o'zini boshqarish uchun kerakli bo'ladigan bilim va naviklarga ya'ni hunar va metodlarga ega bo'lishi mumkin bo'ladi bu hozir zamonamizni ikkita eng kerakli bo'ladigan e, investitsiyasi hisoblanadi стрессо устойчивость va эмоциональный intellekt deymiz stressga bardoshli bo'lish va inson o'z his tuyg'ularini boshqara olish bu hozir hamma hamma даже ingliz tilidan ham yuqori bu narsa ingliz tili rus tilini o'rganishni yani, bu, ham bir chetga surib qo'yib mana shu ikkita narsaga investitsiya kiritish bu zamonamizni eng muhim eng muhim hozirgi o'sha hislati deymizmi hunari hisoblanadi chunki biz hozir o'tish davridamiz ya'ni bitta davrdan boshqa davrga ko'chib o'tyapmiz bu har doim insoniyat uchun стрессовый jarayon hisoblanadi va mana shu стрессоviy jarayonda bizga ikkita hislat juda ham juda ham as qotadi bu stressga bardoshli bo'lish va bu o'z his tuyg'ularimizni tushunish va ularni boshqara olish quloq solinglar mani va bizni bosqichma bosqich onlayn kursimizda nafaqat sizni hozirgi nevrotik muammolaringiz balki unga qo'shimcha tarzda his tuyg'ularni boshqarish va stressga bardoshli bo'lish bo'yicha kerakli bilim va metodlar beriladi sizga salomat bo'linglar ishingizga rivoj barchalarni bosqichma bosqich bozkuş, onlayn kursimda kutib qolaman 20 maygacha to'lov amalga oshiradigan bo'lsangiz, 50% foizlik chegirma 2023 yil 20 maygacha siz kursimiz ishtirokchisiga aylanadigan bo'lsangiz 50% foizli chegirma bilan kursimiz ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin 20 maydan 1 iyungacha siz kursimizni tan narxiga ikki barobar qimmat narxiga yozilish yozilishingiz mumkin bo'ladi shu uchun xulosa qilish va korsga qanday narxda yozilish bu ıı, sizni qaroringiz va tanlovingiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videoroiklarda ko'rishguncha xayr